Alaykum, Rossiya musofirdagilar. Doim ichim siqilib yurardi, musofirdagilar uchun bir foydam tegmayapti deb. Ana endi sizlar uchun foydam tegadi. Musofirdagilar uchun eng kerakli narsa bu o'sha o'tirgan musofir joyida turib, O'zbekiston uyidagi muammolarni hal qilish. Dolzarb muammolardan biri esa bu uzoqdan turib pul tashlash. Свет o'chib qolsa, tok o'chib qolsa, gaz o'chib qolsa yoki telefonda paynet qilish kerak bo'lsa. Eng asosiysi komissiya kam, kurs baland. App Store, Play Market. Shuni? Shundan? Bilasiz, mana shu dastur orqali yuklashlaringiz mumkin-da. Meniki tezpay. Do'stlar, jay darajasiga. Xullas, bosinglar musofirdagilar. Xudo xohlasa men ham Rossiyaga boraman, ozgina qoldi. Shunchaki uzoqdan turib uydagi muammolarni hal qilasizlar, xotin ham javramaydi, uydagi muammolar ham hal, свет o'chib qolsa, сразу to'laverasizlar, gaz o'chib qolsa, мусор, hammasiga, paynet o'chib qolsa, Wi-Fi o'chib qolsa, muammolar yo'q. Ana endi Saturn faqat musofirdagilar uchun qayg'uradi. Ana endi sizlar uchun Tezpay dasturi. Assalomu alaykum musofirdagilar. Kutadi mani onam, manam sog'inganman, sog'inib mahallami, do'stu ulfatlarni ayradi aeroport osmondagi sama.